Yurganida pastayamni bosh barmog'ini, bir yoq oyog'ini qattiq bunaqa qilib jimach qilib tortyapti. Hozir tag'in ham uncha qilmayapti, yurganda juda ham qattiq tortyapti. Xo'sh, buni nima qilishimiz kerak? Mashtaga parafin o'rab, massaj va LFK mashqlari etdim. Agar o'zgarish bo'lmasa, ortopedga borishadi. Hozir uncha vaqtmali ko'rinmayapti, lekin hozir yurganda, qo'yganda shu mashina tortyapti. Mana bu payt tortyapti, xuddi notda kasalligiga o'xshab. Ortopedga borishadi, mashtadan bitta til beradilar. Agar o'zgarish bo'lmasa, men hozir uyda oyisiga nima qilishni o'rgatyapman. Mana shunday barmoqni ochib ushlab oladilar-da. Mana keyingisi mana ochiladi, mana ko'rasiz oyisi, mana keyingisi mana mani qizlarim qilib beradi, undan tashqari keyingisi mana mashlarni uyda qilasiz. 10-15 kun davomida shuni qilib naблюдать qilamiz. O'zgarish bo'lmasa, keyin ortopedga ko'rsatamiz. Xo'p?